Assalomu alaykum. Yoshlar teleradio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Efirda yangi davr. Tanishing bugun dasturimizda. Yangi o'quv yili boshlangandan so'ng metroda yo'lovchi oqimi qanchaga ortadi? Poyezdlar oralig'i harakatlanish vaqti qisqartiriladimi? Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti yurtimizdagi birinchi 5 yulduzli oliy ta'lim muassasasiga aylandi. Bu qaysi xalqaro reyting tizimining talqini hisoblanadi? Boris 4 yoshni qarshilagan Irisban Aya Usmonova shuhrat medali bilan taqdirlandi. Rossiyalik shifokorlar hamkorligida umurtqa pog'onasidan hayot uchun xavfli hisoblangan o'simtani olib tashlash amaliyoti muvaffaqiyatli bajarildi. Rumıniyada yoqilg'i quyish shoxobchasida ro'y bergan kuchli portlashlar oqibatida bir kishi vafot etdi. O'nlab odamlar quyish jarohatlarini oldi. Toshkentning Humo xokkey klubi yana bir o'zbekistonlik xokkeychini o'z safiga qo'shib oldi. Har kuni ertalab va oqshom paytida jamoat transportlari tirband bo'ladi. Tongda kimdir ishga shoshadi, kimdir o'qishga, kechki borib esa hamma uyga qaytadi. Shunday paytda metro o'z manzilimizga yetib borishimizda eng qulay va tezkor transport hisoblanadi. Albatta, 4-sentyabr yangi o'quv yili boshlanishi bilan Toshkent metropoliteni tig'iz paytda poyezdlar oralig'i harakatlanish vaqtini qisqartiradi. Xo'sh, metro yo'nalishlarida oralig' interval qanchaga qisqartiriladi? O'zi yangi o'quv yili boshlangandan so'ng metroda yo'lovchi oqimi qanchaga ortadi? Muhbirimiz aynı mavzuda reportaj tayyorladi. Metro yoz chillasida salqin, qish qahratonda issiq bo'ladigan, manzilimizga hech qanday tirbandliklarsiz tezkor yetkazadigan qulay transportdir. Shu bois ham aholining katta qismi aynan metrodan foydalanadi. Yangi o'quv yili boshlanishiga ham sanoqli kunlar qoldi. Tabiiyki, asosiy ta'lim muassasalari joylashgan poytaxt talabalar bilan yanada gap jumlashadi va jamoat transportiga, ayniqsa metroga bo'lgan ehtiyoj yanada ortadi. Hisob-kitoblarga ko'ra, hozirda metrodan bir kunda 340-360 ming yo'lovchi foydalanmoqda. Sentyabr oyida, ya'ni yangi o'quv yili boshlanishi bilan bu raqamlar 580-600 mingga yetishi kutilmoqda. Oktyabr oyida esa metro xizmatidan 620-630 ming yo'lovchi foydalanishi prognoz qilinyapti. Tirbandliklarni oldini olish va noqulayliklar yuzaga kelmasligi uchun 4-sentyabr sanasidan Toshkent metropoliteni tig'iz paytda poyezdlar oralig' harakatlanish vaqtini qisqartiradi. Eng ko'p foydalanadigan Chilonzor yo'nalishlarida poyezdlar harakati oralig'idagi interval 1-1.5 daqiqani, O'zbekiston yo'nalishlarida 3-3.5 daqiqani, Yunusobod yo'nalishlarida 5 daqiqani hamda yerusti halqa yo'li yo'nalishlarida 7-8 daqiqani tashkil etuvchi harakat tarkiblari yo'lga qo'yiladi. Albatta, bu tirbandlikni oldini olish hamda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan noqulayliklarni oldini olish uchun qaratilgan ishlardan biri hisoblanadi. Yangi o'quv yili boshlanishi munosabati bilan metro bekatlari yaqinidagi 31 ta oliy ta'lim muassasasida dars boshlanish vaqtlari o'zgaradi. Shuni ham ta'kidlab o'tish joizki, metro bekatlari yaqinida joylashgan 31 ta oliy ta'lim muassasalarida dars vaqtlarining boshlanishi, ya'ni ertalabki 8:00 dan 9:30 ga qadar qilib belgilandi. Turlicha vaqtlarda albatta bu ham yo'lovchilar oqimini to'g'ri taqsimlashga hamda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tirbandlikni oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlardan biridir. Xabar berilgandek, 26 avgustdan boshlab Toshkent metrosining Yunusobod va Shahriston bekatlari rejali profilaktik ishlarni amalga oshirish maqsadida 4 oy muddatga yopildi. Yo'lovchilarga noqulaylik tug'dirmaslik uchun Turkiston, Yunusobod, Shahriston metro bekatlari oralig'ida katta sig'imli bepul xizmat ko'rsatuvchi metrobuslar harakati yo'lga qo'yildi. Ular tonggi 6:00 dan tungi 00:00 ga qadar harakatlanadi. Ta'lim sifatini ko'tarish orqali malakali kadrlarni tayyorlash ham davlat nufuzini oshirishi mumkin. O'zbekiston bu yo'lda dadil qadamlar tashlashda davom etmoqda. Natijada Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti mamlakatimizdagi birinchi 5 yulduzli oliy ta'lim muassasasiga aylandi. Bu natija qaysi xalqaro reyting tizimining talqini hisoblanadi? 5 yulduzga qanday erishildi va uning samarasi nimalarda bilinadi? Bu haqda Azizaxon Ilyosxonova so'z yuritadi. Buyuk Britaniyaning eng nufuzli xalqaro reyting tashkiloti QS Stars hisoblanadi. QS Stars xalqaro reyting tizimi ro'yxatiga O'zbekistonda birinchi bo'lib Toshkent davlat yuridik universiteti 4 ta yulduzli ta'lim dargohi sifatida kiritilgandi. Oliy ta'lim muassasalaridagi sharoitni baholab boruvchi ushbu tizim endi Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini 5 ta yulduzga loyiq ko'rdi. Bu natija Markaziy Osiyoda ikkinchi bor aynan bizda qayd etildi. QS Stars, ya'ni QS yulduz reytingi bu asosan ikkita yirik demek ko'rsatkichlar sistemasini o'z ichiga oladi. Bu birinchisi demek ma'lum bir majburiy mezonlarga asoslangan
kursatçılar deyiladi. İkincisi demek İngiliz dilinde advanced deyiladi. Yani mükemmellik mezonlarına asoslangan kursatçılarını görüşümüz mümkün. Cama yıkan ballarımız 788 balını taşı kıldı ve 5 yıldızga lazım kuruldu. Xalqaro tashkilot e'tirofini olish uchun Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti bir qancha talablarga javob berishi lozim edi. Shunga ko'ra ta'lim muassasasi qator yo'nalishlarga ko'ra baholandi. Majburiy mezonga asoslangan ko'rsatkichlar bu ilmiy tadqiqot faoliyat va uning samaradorligi, ikkinchisi akademik rivojlanish va ta'lim sifati mukammallik darajasi, keyingisi demak ish bilan ta'minlanganlik kursatçıları, kengisi bu baynalminallar şu. Yani üniversitede demek harici talebeler, harici profesör okutucularına cevap oluş ve halkara hamkarlık. Ve kengi mukum demek mizanlardan biri bu atrof mukitke tasar derecesi bu için üniversite faaliyet spektri bir de mukum ahametke ege hem de online hem de offline oku cereyanlarını taşık oluş ve bunlar bu için zamanevi infrastrukturanı şekillendirilgenliği bu için kursaçlarına bakabilirlerdi. Universitet 5'te yıldızlı maqomga ege boldi degeni, u xalqaro reytingda yuqori o'rinni egalladi degeni emas. Shunday ekan, galdagi maqsad dunyoning top 1000-talik, top 500-talik oliy ta'lim muassasalari qatoriga kirishdir. İqtisodiyot universitetini 2022-26 yilga mo'ljallangan rivojlanish strategiyasini belgilab olganmiz. Xalqaro reyting agentliklari bo'yicha tizimli islohotlarni olib borish ham aynan bu strategiyada o'z o'rnini topganligini ko'rishimiz mumkin. Universitet 3.0 formatidagi rivojlanish arxitekturasi bo'yicha universitetni kompleks rivojlantirish masalalari bo'yicha ishlar olib borishimiz kerak. Xalqarolashtirish, ya'ni xorijiy talabalar ko'lamini ko'paytirish. Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetining 5 yulduzli muassasa deya e'tirof etilgani, uning xalqaro maydondagi nufuzini oshirish pirovardida xorijiy abituriyentlar va talabalarning ham qiziqishini orttiradi. Chunki ular juda ko'p hollarda universitet tanlash davrida mana shu kabi reyting agentliklaridan ma'lumot qidiradilar. Bundan tashqari hamkorlik qilish istagidagi xorijiy muassasalar uchun ham bu natija hal qiluvchi qaror berish larga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Azizaxon Ilyosxonova, Ilyos Samonov, yoshlar. Davlatimiz rahbarining tegishli farmonlariga ko'ra, mustaqilligimizning 32 yilligi arafasida bir guruh hamyurtlarimiz turli unvon, orden va medallar bilan mukofotlandi. Aytish kerakki, yurtimizda yosh ulug' insonlar, nuroniylar doimo e'zozlanib, ularning mehnatlari e'tirof etib kelinadi. Xususan joriy yil O'zbekistonning turli hududlarida istiqomat qiluvchi 100 yoshdan oshgan 14 nafar fuqaro shuhrat medali bilan taqdirlandi. Ular orasida 104 yoshni qarshilagan Erisman Aya Usmonova ham bor. Uzoq umr ko'ruvchilarni taqdirlash har yili bayram arafasida an'anaviy tarzda amalga oshirilib kelinmoqda. Bu yil O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yilligi arafasida 105 yoshga qadam qo'yayotgan Erisman Aya ham mazkur e'tirofga loyiq ko'rildi. Qarisi bor uyning parisi bor deganlaridek, ularning xonadoniga kirar ekanmiz, faizli va barakali ekanligiga guvoh bo'ldik. Onaxon 11 nafar o'g'il qizni tarbiyalab voyaga yetkazgan. Hozirgi kunda 43 nafar nabira, 80 nafarga yaqin evara va chevaralar qurshovida hayot kechirmoqda. Pürüste işlegem, kışkıyı bunu avdaramız. Rahat deken bu mehnet. Şinçe yaşkı keken şey. Ürlük hanımcı, karlık hanımcı kolum arkasında. Kol arkasında şu yaşkı kep oturdum. Bugün cüzme kadere şükür kulam. Ular bilan suhbatlashar ekanmiz, bir asrlik hayotimizda ne zamonlar boshimizdan kechdi. Yaxshi yomon kunlarimiz bir zumda tarixga aylandi, deydi Onaxon. Suhbatimiz davomida Erisman aya har bir nafasiga shukronalar bildirayotganliklari va qo'llari doim duoga ochilganligiga guvoh bo'ldik. Hozirgi paytda ochib har bir mahallasini fuqarolari soni 8626 ta. Lekin bizada bularning oilasi juda faol bo'lib qatnashishadi. Ayniqsa oldin mahallaga juda ko'p chiqib turardilar. Endi hozir ancha ulug' yoshga yetganlar uchun hozirgi paytda chiqa olmay qoldilar. Lekin biz ularning hollaridan har doim xabardor bo'lib turamiz. Mahallamizni aholisi ko'p bo'lgani bilan lekin bularning oilasi juda ajralib turadi. Hozirgi paytda mana shunchalik tarbiyalar yaxshi bo'lgani uchun nabiralar o'sha Shuhratjon doimo mahallada faol bo'lib, kam ta'minlangan oilalardan har doim holdan xabar olib, yordamlarini, qo'llarini cho'zib turadilar har doim. Inson jasoratini esga olish va uni qadrlash bebaho ma'naviy boylik. Shuningdek, bugungi tinchlik
tirik zamonda umr guzaronlik qilayotgan faxriylarni hurmat qilish, e'zozlash, ularga e'tibor qaratish barchamizning farzandlik burchimizdir. Gavhar Toshdimirova, Sirojiddin Husanov, yoshlar. Dasturimiz davom etadi. Mamlakatimizda baliqchilik sohasini rivojlantirish borasida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Qabul qilinayotgan qarorlar, joriy etilayotgan imtiyozlar baliqchilik bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarga yanada keng imkoniyatlar yaratib beryapti. Xususan Qoraqalpog'istonda ushbu tarmoqni yanada rivojlantirish maqsadida jami 10.7 milliard so'mlik 8 ta loyihani moliyalashtirish ko'zda tutilgan bo'lib, hozirda ulardan 4-tasi samarali hayotga tatbiq etilmoqda. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Qoraqalpog'istonda suv tanqisligi bor gap va butun dunyoda ham suv resurslarini asrash, suvdan oqilona foydalanish bugun dolzarb masala. Ana shunday vaziyatda baliqchilikni qanday rivojlantirish mumkin? Qoraqalpog'istonda ham bugun bu mavzu dolzarb sanaladi. Ayni kunda 8 baliqchilikka ixtisoslashtirilgan xo'jaliklarda 32 gektar sun'iy havzalarda yarim intensiv usulda baliq yetishtirish amalga oshirilmoqda. Baliqchilik xo'jaligi ehtiyojlari uchun suv havzalaridan foydalanish tartibini takomillashtirish hamda baliq ovlash, suv bo'yi turizm maskanlarini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori baliqchilik bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar uchun yanada keng imkoniyatlar eshigini ochadi. Unga ko'ra joriy yil 1-oktyabrdan boshlab davlatga tegishli suv havzalari hamda daryo atrofidagi qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalari auksion orqali ijaraga beriladi. Qoraqalpog'iston Respublikasida hozirgi baliqchilik xo'jaliklari bo'yicha shapoq aylanma uzuvi deb aytiladi. Solundan 3 tanasi bor. Odan keyin intensiv bo'yicha baliq yetkazib bo'yicha xo'jaliklardan 3 tana. Odan keyin polintensivdan 10 tana bor. Polintensiv deganimiz bu 1 gektarga 2 areatr yoki 4 areatr qo'yib, kamida 8 tonadan 10 tonaga dem baliq oluvga bo'ladi. Siz ko'rib turgan mana bu havzaning o'zidan joriy yilda tadbirkor 60 tonna sazan baliqlarini yetishtirishni reja qilgan. Бұрын енді қалеген жеріңнен алу қиын еді. Су бар жер. Балыққа өз бәрі су үшін не қыласың? Су енді бір жерден қойылып алатын болсаң, ол жерде ең кейін шетін болсаң, су кірмесе ол балық жасамайды да бәрі. Қарардың жеңілдігі интенсив сұлда, пол интенсив сұлда балықшылықтарды рауыжандыру бойынша үлкен жер ажырату, сол инкубаттан дұрыс пайдаланып, созатларды жаратып, балықшылықты көбейткен сайын біздердің өздеріміздің дарамат әкелуіміз. Бүгін берілетін имкониятлар есе соғыда фаолиет олып барыятқан тадбіркорларны еллер мобайында қинап келеятқан муамоларны хал етішке ярдам береді. Амина Құрбаниязова, Азамат Мырзабеков, Қарақалпоғыстан, Яшлар. Dasturimizda tibbiyot sohasiga doir mavzu bilan davom ettiramiz. Respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazida bajarilgan noyob operatsiyalar soni yana bittaga ko'paydi. Bu yerda murakkab jarrohlik amaliyotlarini xorijlik mutaxassislar bilan hamkorlikda o'tkazilishi yaxshi yo'lga qo'yilgan. Xususan rossiyalik shifokorlar bilan birgalikda keksa yoshdagi bemorning umurtqa pog'onasidan hayot uchun xavfli hisoblangan o'simtani olib tashlash amaliyoti muvaffaqiyatli bajarildi. Bundan tashqari umurtqa pog'onasining o'rniga metal konstruksiya ham qo'yildi. Jarayon tafsilotlari bilan muxbirimiz Shahribon Hojiyeva. Yaxshi bilamizki, umurtqa inson tanasini ushlab turadigan muhim asosdir. U xuddi pruzjinadek harakatchan. Bu esa bizga faol harakatlanish, tana vaziyatini turlicha o'zgartirish kabi imkoniyatlarni beradi. Ammo ba'zi sabablarga ko'ra umurtqa faoliyatining buzilishi jiddiy kasalliklarga sabab bo'lishi mumkin. Ana shunday holatlardan biri umurtqa pog'onasida onkologik xususiyatga ega bo'lgan o'simtaning paydo bo'lishidir. Buni faqat jarrohlik yo'li bilan bartaraf qilish mumkin. Tan olib aytish kerak, bunday noyob operatsiyalar ilgari yurtimizda jarilmaganligi sabab bemorlar xorijga borishlariga to'g'ri kelardi. Endilikda esa ushbu turdagi jarrohlik amaliyotlari respublikamizda o'tkazilmoqda. Ayniqsa xorijlik mutaxassislar bilan hamkorlikda kechayotgan bunday operatsiyalar sohada kutilgan natijalarni beryapti. Hozir bu yerda o'zbekistonlik shifokorlar hamda rossiyalik travmatologlar hamkorligida 70 yoshdan oshgan bemorning umurtqa pog'onasidan xavfli o'simtani olib tashlash amaliyoti bajarilmoqda. Operatsiya juda murakkab kechmoqda. Sababi o'simta bemorning umurtqa pog'onasining juda nozik nuqtasida joylashgan. Agar ushbu o'simta olib tashlanmasa, bemor bir umrga falaj bo'lib qolishi mumkin. Shu boisdan ham shifokorlar hozir kerakli barcha muolajalarni bajarishyapti. Сегодня я здесь, потому что мои коллеги пригласили для того, чтобы помочь.
O'zbekistonlik hamkasblar bilan birgalikda bajargan jarrohlik amaliyotimiz muvaffaqiyatli kechdi. Umurtqa pog'onasidagi o'simta xavfli joyda joylashganligi, qolaversa bemorning keksa yoshdaligini inobatga olgan holda sohada mavjud eng ilg'or usullardan foydalanib operatsiyani o'tkazdik. Jarayon 3 soat davom etdi. O'simta olib tashlandi. Bemor yana faol hayot tarziga qaytarildi. Bizga ma'lum qilinishicha jarrohlik amaliyoti chog'ida bemorning umurtqa pog'onasi o'rniga maxsus keyich, ya'ni metal konstruksiya o'rnatilgan. Bu esa bemorning sog'lom turmush tarziga qaytishiga hech qanday to'sqinlik qilmaydi. Bunda o'sha umurtqani to'liq olib tashlanadi, korporektomiya deydi. Umurtqa tanasi to'liq olinadi atrofdagi o'smalari bilan va maxsus keyich zetka bilan o'sha olingan umurtqa tanasi qoplanadi va orqa tomondan transpedikular fiksatsiya bilan mustahkamlanadi. Bu jarrohlik amaliyotining afzalligi nimada Murod? Bemorlarimiz 2-3 kundan to'liq yurib boshlaydi. Bemorlarni aktivlashtiramiz, yangi hayotga qaytadi. Rossiyalik shifokorlar bilan hamkorlikda yana shunday turdagi bir nechta jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish rejalashtirilgan bo'lib, ularning aksariyati yosh bolalardagi turli xil travmatologik xastaliklardir. Shahribon Hojiyev va Sirojiddin Husanov yoshlar. Davom etamiz. Mamlakatimiz mustaqilligining 32 yilligi bayram arafasida hududlardagi dehqon bozorlarida arzonlashtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari savdo yarmarkalari tashkil etilmoqda. Navbatdagi lavhamizdan ana shunday yarmarkalar faoliyati va aholining bu boradagi fikr mulohazalari o'rin olgan. Mustaqillik bayrami arafasida ichki iste'mol bozorini asosiy turdagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan to'ldirish va narx-navolar barqarorligini ta'minlash maqsadida Toshkent shahriga yangi qo'shilgan Ik Ota, Alisherobod, Yangi hayot hududlari mahalla guzarlarida arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari o'tkazilmoqda. Bozordagi mahsulotdan ko'ra bu arzonlashtirilgan yarmarkalarning narxi, tan narxi ancha arzon. Yunusobod bozori bizada savdo rastalarini qo'yishgan. Yunusobod bozori xodimlariga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mirzo Ulug'bek tumanida Alisherobod mahallasi yarmarka tashkillashtirdi. Yarmarkamizda hamma mahsulotlarni olib borib sotdi. O'tdi hamma mahsulotlar bo'ldi. Sabzavot mahsulotlari, go'sht mahsulotlarimiz, daftar, ruchka, maktab bozori hammasidan olib borildi. Mahsulotlarni kamaytirmasdan uzluksiz yetkazib olib mahallaga yetkazib olib sotildi. Ushbu yarmarkalar doirasida xaridorlar uchun 37 turdagi mahsulotlar savdoga chiqarildi. Mana shu yil 23 martida hurmatli prezidentimiz tomonidan farmon chiqarildi. O'sha 28 turdagi oziq-ovqat mahsulotlari emas, hozirgi 37 turdan iborat oziq-ovqat mahsulotlarini import qilinishi boshlanish stavkasi 0 deb 1 yanvar 2024 yilgacha belgilab qo'yildi, cho'zildi ya'ni. Sababi bu bilan birgalikda biz Toshkent shahar bozorlarimizda shu xalqimizga zarur kerak bo'ladigan yog', shakar, go'sht kabi mahsulotlarni o'z narxida mana to'lovlarsiz olib kirib, mana bozorlarimizga, rastalarimizga o'z o'rnidan joy olgan. Avvallari arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari faqat bayramlar arafasida tashkillashtirilgan bo'lsa, hozirda katta bozorlarda ular yil bo'yi aholi xizmatida. Maxsus rastalar tashkil etilgan sotuvchi va xaridorlar uchun sharoitlar yaratilgan holda yarmarka rastalariga mahsulotlarni kunlik keltirib, maqbul narxlarda sotilmoqda. Arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari faoliyatini Chorsu, Yunusobod, Mirobod, Aviasozlar kabi bozorlar misolida kuzatdik. Ro'zg'or bor, narxlari yaxshi, normal. Har holda boshqa yo'llardan ko'ra yaxshi. Kartoshka piyoz oldik, kartoshka narxi zo'r, kachisasi ham zo'r, gap yo'q. Birinchi marta olmayapmiz, ko'p marta kelamiz bu yerga o'zi. Baramcham, mana sarzon, yog'lar, hamma narsalar yaxshi, arzon narxda sotilyapti. Qo'ldan olgandan ko'ra yarmarka yaxshiroqdir. Yangi o'quv yili yaqinlashib kelayotganligi munosabati bilan bozorlar hududida kengaytirilgan maktab yarmarkalarining tashkillashtirilgani xaridorlarga qo'shimcha qulaylik yaratmoqda. Poytaxtimizda arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari davom etadi. Bilasiz, bu yil yoz fasli avvalgi yillardan ko'ra birmuncha farqli bo'ldi. Haroratning keskin isishi va kutilmaganda kuchli shamol hamda yog'ingarchiliklarga guvoh bo'ldik. Yozning jazirama kunlaridan so'ng haroratning biroz pasayishi aynan bizning mintaqamizga xos iqlim sharoitini tuhfa etdi. Sinoptiklar boshlangan haftani o'zgaruvchan bo'lishini ma'lum qildi.
Avgust oyining so'nggi kunlari ham o'tib bormoqda. 27-avgust kuni Tojikistonda kuchli yog'ingarchilik oqibatida 13 kishi halok bo'ldi. Qirg'izistonning tog' etaklarida qor yog'di. Sinoptiklarning ogohlantirishi asosida o'tgan hafta oxirida ob-havoning keskin o'zgarishi kuzatildi. Respublikamizning barcha joylarida yomg'ir yog'ib, ba'zi joylarda momaqaldiroq va kuchli shamol kuzatildi. Xo'sh, ushbu hafta davomida bizni qanday ob-havo kutmoqda? Umuman olganda hafta o'zi o'sha avgust oylarining oxirgi kunlariga xos bo'lmagan nima iqlim qarshiti bo'ladi, ya'ni biroz salqinroq havo to'lqinlari hozir kutilmalar mavjud va haftaning o'rtalarida aynan shu chorshanba kuni yog'ingarchiliklar bor va o'sha chorshanba kunidan boshlab respublikada yana yog'ingarchilik keltiradigan havo bulutlari, o'sha havo nam havo oqimlari kirib kelishi yuzaga keladi. Havo harorati juda ham yuqorilab ketmaydi ushbu hafta, ish haftasida ertadan 35 darajagacha janub hududlarida, boshqa respublikaning boshqa viloyatlarida 30 darajagacha, 32-31 darajagacha atrofida bo'ladi. Lekin kechqurunlari, tunlari biroz salqinliklar bor. Mutaxassislarning aytishicha, sentyabr oyining boshlarida mamlakatimiz hududiga salqin va quruq havo massalari kirib kelishi boshlanadi. Sentyabr oyi issiqroq, 1-1.5 daraja iliqroq, oktyabr oyi me'yor atrofida, noyabrda ham me'yor atrofida, faqatgina oktyabrda yog'ingarchilik ko'proq bo'lishi ehtimolini berishyapti. Sentyabrda me'yoriy va oktyabr o'rtalaridan keyin boshlab shu sovuq havo oqimi kirib kelishi mumkin va respublikaning ayrim hududlarida -2 darajalik haroratlarga birinchi o'sha sovuq haroratlar to'lqini oktyabr oylarining o'rtalarida bo'lish shunaqangi prognozlar o'z beryapmiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, 30-avgustda hamda 31-avgust kechasi va ertalab qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Sevinch Mingboyev va Rahmatulla Qudratov, yoshlar. Toshkentning Humo xokkey klubi yana bir o'zbekistonlik xokkeychini o'z safiga qo'shib oldi. Dam olish kunlari futbol muxlislari Yevropa maydonlarida kechgan qator uchrashuvlarga guvoh bo'lishdi. Navbat sport xabarlariga. 16 yoshli Jasurbek Rustamxonov Humo a'zosi. Gap shundaki, Toshkentning Humo xokkey klubi yosh xokkeychini o'z safiga qo'shib oldi. Jasurbek endilikda qanotlilar safida muzga chiqadi. Rustamxonov Toshkentning Binokor jamoasi tarbiyalanuvchisi bo'lib, o'tgan mavsumda u klub bilan birga O'zbekiston chempionatining kumush medalini qo'lga kiritdi. Shuningdek, u 2022 yilda Osiyo va Okeaniya U18 chempionatining chempioni va eng yaxshi to'purari bo'lgandi. Eslatib o'tamiz, xokkeychi yangi jamoasida 8-chi raqam ostida harakat qiladi. Xabar berganimizdek, 19-26 avgust kunlari Angliyaning Birmingham shahri zaif ko'ruvchi va ko'chi sportchilar o'rtasida Ipsda jahon o'yinlariga mezbonlik qildi. Unda O'zbekiston paralimpiya delegatsiyasi para shaxmat va para dzyudo sport turlari bo'yicha bahslarda ishtirok etdi. Matonatli para atletlarimiz bugun tongida yurtimizga qaytib kelishdi. Ular Toshkent xalqaro aeroportida tantanali kutib olindi. Eslatib o'tamiz, vakillarimiz para dzyudoning yakkalik bellashuvlarida 1 ta oltin, 2 ta kumush va 2 ta bronza jami 5 ta medalni qo'lga kiritishdi. Jumladan Kemran Nurullayev oltin, Firuz Saidov va kumush Jayva Kumush, Alovuddin Joraqulov hamda Munisa Madrimova bronza medaliga ega chiqdi. Jamoaviy bellashuvlarda esa ayollarimiz bronza, erkaklarimiz esa kumush medalni delegatsiyamiz hisobiga taqdim etishdi. E'tiborli jihati, para shaxmat bahslarida ham hamyurtlarimiz munosib qatnashdi. Shu tariqa delegatsiyamiz dunyoning 52 yaqin mamlakatidan sportchilar ishtirok etgan Ipsa jahon o'yinlarida umumjamoa hisobida 11-chi o'rinni band etishdi. Endi para sportchilarimiz biroz tanaffusdan so'ng qitamizning nufuzli musobaqasi Hanzhou 2022 para Osiyo o'yinlariga tayyorgarlikni boshlaydilar. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini yangi davr ko'rsatadi. Dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.